Assalomu alaykum. Ana azizlar, yangi velosipedimiz tayyor bo'lib bitibdi. Adresni eslatib o'tamiz. Marg'ilon shahar. 2025-yil 26 sentyabr. Hozir ustalarimiz tarafidan navbatdagi velosipedimiz tayyor bo'pti. O'ta ham go'zal holatda, yurish turishiga gap so'z yo'q. Mana yangiligini qarab qo'ying, velosiped yangiligini. Hoji dadalar, hoji tog'alar bo'lsa, mazza qilib minadi. Mana apparatlarigacha yangi mana. Endi shunga yarasha yurish turishiga ham gap so'z yo'q. Kelasiz, aka ko'rasiz. Kelishasiz, xudo xohlasa minib ketaverasiz mana. Chiqib tushishga o'ta ham qulay. Mana apparat sistemalari yangi. Germanskiy Velo City do'konimizdan qisqacha obzor. Endi ko'ngil bo'lmasin, bitta sizlar uchun bitta haydab ko'ramiz. Bismillah. Mana qarang, chaqqon ketishi. Ko'rasiz, kelasiz, ko'rasiz, minib. Biz narx aytamiz, siz ham narx aytasiz. Ozgina aqa-baqa bo'ladi. Oling, mining deymiz, baraka bo'ladi, minib ketaverasiz aka. Hech ham qiyin joyi yo'q. Buni arzon qilib beramiz mana. Bu velosipedimizga garantiya beramiz. Xo'p, qancha deganlarga mana O'qchi 4 ko'cha kelish, Marg'ilon shahar O'qchi 4 ko'cha. Bu yog'i Akfa park. Xo'p, muhtaram azizlar, hozir garantiya haqida gapirib o'tdim. Hammasiga har xil. Bu velosipedimizga bunisiga 3 yil garantiya beramiz. 3 yil. O'sha aytganimdek, kelasiz, ko'rasiz, haydab ko'rasiz, narxini kelishamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha, polvon, mana skor sistemasi yangi mana. Ishlashlari mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim xizmatdamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar.